Hozirgina bugun keldilar. Bugun keldilar mana. Shunaqa qarashyapti endi. Yuragidan qarashyapti, uxlamasdan qarashyapti. 24 soat. O'sha kuni yotdilar. Buni ona bilan kelganlar, onalari. Шкур, охорода, вот тут что я принадлежу, я не знаю. Я прыгаю. А я тут на кайтарде, мана, их так холлярика, мана, а я тут. Ой, маршалка, мана, как Опять пока мама хотим. Чисто мог уто на мантида. На кузляре караян, да? Все дохто. Клум задан сиген на кламзе. Сиген на кламзе. Biz hozir shu palatada bemorlarning ahvoli bilan tanishib chiqayotgan paytda hatto hamrohlarimizni adashtirib qo'ydik. Hamma bir xil kiyimda bo'lganlik uchun bu tarafdagi shifokorlar bilan bu yoq tarafdagilarni biz adashtirib qo'ydik. Mana bu yoqda ekan bizning hamrohlarimiz. Kasallar soni og'ir, og'ir kasallarning soni juda ham ko'payib ketgan uchun shifokorlar xonasini shunaqa kasallar uchun yotqizib, mana bittasini sipatga, bittasini nazalniyga qilib qo'ydik. Oksigenator bilan qo'yib qo'yganmiz. Lekin bu yerda mana endi ordinatorskiy bo'lganda shifokorlar xonasi bo'lgan bo'ldi. Alloh shifo bersin, aka tuzalib ketinglar. Телефонна. Я на обкрыла дыша. Бу бөлім асасан бұтты сирот, жигар сиротларыны жадал даваланышы үчін мөлжеленген. Хазіргі пайтты 12 өрінге мөлжеленген бұған еді. Лекен хазір бұны бізі 33 ta kasalga hozir tashkil qildik. Mana hozir mana koridorda ham yotishibdi. Va buni hozir ko'rsatmoqchiman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamma hamga. Assalomu alaykum. Oksigenatorga olganmiz, lekin nisbiy darajada yomon emaslar. Nisbiy darajada. O'shaning uchun bularni birinchi birlamchi oksigenatorga olamiz. Agarda uni kuchi yetmasa, bizga mana homiylar tarafdan bizga kislorod nuqtalari qo'yib berishdi. O'sha nazalniy deyiladi, nazalniyga olinadi. Uning kuchi yetmasa, biz qo'shib sipab qo'yamiz. Buni ham kuchi yetmasa, unda biz
Авенда сипапы бар, он алынады. Енді инвазит методы бұл дағысырасы, онге жүді қам кем оламызы. Так, бұлы мана санжар. Мана жүді ағыр ақпалды келудылы. Сытыратасы 50 еді. Мана. Она жоу, ман өләмам деп келді. Леке, ана шу айол жоу. Ана она жоуның бұл бұрашылар, бұл медперсонал, халқым, президентім бар. Hayotimni qaytardi mana ikkita qo'llariga mana hayotim. Man Shavkat prezident yurtboshimizga iltimos qilaman. Mana xalq qahramonlari. Beringlar shularga xalq qahramonlari. Mani jonimni qaytardi, butun olamni qaytardi. Bizlar bu kasallikni yutamiz. Siz bor Shavkat Miramonovich. Xalqimiz bor, medpersonal bor, voditellar bor. Bizlar obязательно qo'rqmanglar kasallikka. Bunaqa yurtboshi bilan jonim sizga fido bo'lsin. Ana shu ona jonimga qahramon bering. Ana shu ona jonim qahramon bo'lsinlar, butun olam bilsin. Siz xudoning soyasi. Siz xudoning yerdagi eng zo'r prezidentsiz. Xalqimni, har bir odamni, har bir insonni asra, bizga qo'rqmaysiz kasallikdan. Sizga rahmat. Butun xalqimga rahmat. Butun milisalarga, butun medpersonalga, ona jonimga hajga olib ko'tarib olib boraman. Ona jon rahmat sizga. Salomat bo'ling. Qo'rqmanglar, yutamiz bu kasallikni. Qahramon kerak, mana qahramonlar. Qo'rquv yo'q. Mana Yaşlarımın katta, ağır akıllı kilodurlar ki nispi derecede bana hazır. Yaşlarını bağırdılar, en çok yaşlılar. Yaşlarımıza min rahmet, yüze minnedarımız. Sağ ol isim hemiz. Keçeleri, uykuları yok bileni. Kulemezden kara çıkışadı. Rahmet. Assalamu aleyküm. Tüzelip gittin, akıllı yaksın mı? Yaksın. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yerimda boshimni ko'tara olmay yotuvdim. Ana turib o'tiribman, ancha yengilman. Rahmat meditsina xodimlariga. Omon bo'lishsin. Rahmat. Salomat oilangizga qayting. Mana buni og'ir ahvolda kelibdi. Ko'rsatkich 93-95 dan bo'lsa, bularniki mana 68-70 ga ham bormagan edi. Lekin mana 4-5 kun ichida o'sha hozir 95 ga chiqdi, ahvollari ancha yaxshi. Bularga juda kattakon rahmat. Qilishayotgan mehnatlari, bularni qilayotgan uyqusiz kunlari va bedor tunlari bu hanchimuncha narsa bu. Bularga ming rahmat qilayotgan shuncha mehnatligisi-yu qilayotgan xuddi o'zligisini farzandidek qarashyapti bizga. Ming rahmat. Kattakon. Abqutlarga hamma narsaga rahmat. Rahmat, ming rahmat. Mana yaxshi bo'lib qolamiz, xudo xolasi. Xudo xolasi yaxshi bo'lamiz mana. Juda og'ir edim. Hozir alhamdulillah yaxshiman. Shularni hammasi sababchi mana shunaqa bo'lishiga. Hammasi ming rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Baraka topsin hammalar. Otalarni qarang, onalarni qarang. Bezminnat qilasizlar, uxlamaydi bular. Aqo demaydi. 24 soat ishlayapti. Bu qahramon emasmi bu? Qahramon. Ikkita qo'liga mana hayotim. Ey ona jonim, iloyim yuzga kiring. Dunyo borchi bo'ring. Rahmat sizlarga, sizlarga ham rahmat. Sog' bo'ling. Hormaylar, shifo tilaymiz. Sizlar yutamiz kasallikni. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. O'zbekistonda hech kim boshqa bo'lmaydi. Xudo xohlasa. Qo'rqmaymiz. Bo'lmasa. Qo'rqmaymiz hech kimdan. Faqat Xudodan qo'rqib prezidentimiz bilan birgalikda xalqim bilan yutamiz. Yutamiz, yana yutamiz. Mehr muhabbat bilan. Kayfiyat tushirmanglar, xo'p, sizlar ketinglar, xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu bemorimiz ham kelganlariga mana 6 kun bo'lib qoldi. Kuzatuv davomida ahvollari juda ham yaxshi. Mana
назал кислородный хазыр, 2-3 мухтар насы сетинкометр барвамызы, да халысы бұланы чықаршыке, выпускаге тәлуамызы. Мен осылар беймал гәрмішті. Ассаламу алейкум, яхшымызды. İlahim şifakarlarımızdan umur uzağı bilsin, rıksı balan bilsin. Biz hani tünü gün bana karışıp, bana şu ahvalda geliyordum, yama ahvalda geliyordum. Allah'a min kadar şükür, bana Kudaya şükür, yakışımın da halisi. Ben zavye dişimizi, Zahbar Can, Maladiz, misisirlerimizi, hepsi yakışı. Allah'a şükür, rahmet, hemmeyle rahmet, sabırıyla. Şunaqa qarashyapti endi. Yuragidan qarashyapti. Uxlamasdan qarashyapti. 24 soatlar. O'sha kuni yotdilar. Buni oila bilan kelganlar, onalari. Құдайға шүкір, ақырадан өтті, үштен қиналды екен айлықсың. Япыргенім. Хайотымды қайтарды, мана ікті қолларыға мана хайотым. Мана шауқан, мана қарқан олары. Опачыған пақат маңы құқасын. Құттың ғас ұтынаман дейді. Жаны көзлерге қарайынды. Бізі құтады құда. Құлымызадан кегенді қыламызды.